Tug'ildim u diydoringga to'ymadim. Sodiq farzand bo'lib seni suymadim. Eh, so'nggi bor ko'ksingga bosh qo'ymadim. O'zim hindaman u ko'nglim sandadur. Jon Andijon ishqing jon u tandadur. Qaro zulfing firoqida parishon ro'zg'orim bor. Yuzingning ishtiyoqida ne sabr u ne qarorim bor. Labing bag'rimni qon qildi, ko'zim din qondiravon qildi. Nega holim yomon qildi? Men ondan bir so'rorim bor. Shohi jahon sadoqatda yagona. Toj mahalni Hindda qurdi sharqona. Oshiqligi bo'ldi tilda dostona. O'zim Hindda manu ko'nglim sandadur. Jon Andijon, ishqing jon u tandadur.